Diyor, men uchun qizingdan voz kecha olasanmi? Sen uchun. Ha. Bitta qizimdan. Ha. Давай voz kechaman. Xullas, men ketdim. Ketdim. Gaplashamiz. Menga pul ber. Men pul beraman senga. Menga pul ber. Doim menga qizim pul beradi. Men sen qizing emasman, u. Ber menga. Qizim doim pul berardi. Ma, ushlab tur. Nima ushlaymanmi? Ish bor, ushlab turgin. Nimaga ushlayman? Ushlab tur, man uni, meni qizim doim ushlab turardi. Men sen qizingman, men sen qizingman. Aka. Mana ko'ra. Zo'rnoz ekan. E? Allo. Ha, assalomu alaykum ona. Tinchmisiz? Ha, ketyapsizlarmi? Ha, bo'ldi, men bormayman. Bo'pti, hop. Bo'pti, hop, hop, hop. Bugun uyimdagilar ketishyapti ekan. Qaye? Aylangani ketishyapti ekan. O, so'rov, bormaysan. Ya, men bugun uyda qolyapman. Qizim bo'lganda men bilan qolardi. Elmurod? Men bormayman. Men bormayman.